Birodar, uyingdan chiq. Shahardan tashqariga chiq. Atrofingdagi narsalarga qara, tomosha qil, fikr qil. Toqqa ko'tarilda. Baland toqqa ko'tarilda uzoqqa nazaring tikib tur. Yozilasan. Kenglik insonning qalbini yozadi. Daryoda bo'yga kelganda suvning oqishiga uzoq tikilib tur. Sharqirashiga uzoq quloq tutib tur. Zilov suvdan to'yib ich. O'rmonga bor, daraxtlarning turli-tumanligiga qara. Ularning rangi, shakli, barglari haqida fikr qil. O'pkangni chuqur-chuqur to'ldirib nafas ol. Shunda ruhing qushdek yengil bo'lib qolganini ko'rasan. O'zingni erkin his qilasan.